Bugun sizlar bilan bolajonlarimiz uchun kerak bo'ladigan har xil turdagi tagliklarni ko'rib chiqamiz. Masalan, perla tagligining o'z tagligining narxini aytib o'taman. Oddiy narxda 85 990 so'm, plus narxda esa 73 110 so'm. Kippesh tagliklariga qarang, 15 taligi oddiy narxda 134 490 so'm, plus narxda esa 29 070 so'm. Chicago tagliklarini ham turlari juda ham ko'p. Chicago 15 talik tagligi oddiy narxda 45 990 so'm, plus narxda esa 38 760 so'm. Ko'rib turganingizdek, Huggies tagliklarning har xil turlaridan mavjud. Masalan, Huggies Elite Soft 95 490 so'm oddiy narxda, plus narxda esa 80 910 so'm. Hurmatli mijozlar, bundan tashqari bolalar ozuqalarining har xil turlaridan mavjud. Tanlov juda ham katta. Barchangizni Zahraton supermarketimizda kutib qolamiz. Ro'zg'or desa qop-qop, arzonini Zahraton Plusdan top.